Qani nima dediz? O'zingizni hayotingiz qolib, boshqalarning muammosiga yollanmaganmisiz? Bugun muammoni yechish psixotexnologiyasiga mana shu ilmni o'rganishga yana bitta qadam qo'yamiz. Sizda muammo bormi? Mana shunday bitta oq qog'oz olasiz-da, yozishni boshlaysiz. Sizde muammo, sizge bağlıq muammo nima? Sizge bağlıq muammo nima? Mana men yazıp oldum. Sizge bağlıq muammo nima? Mana şu savolni yazıp bo'lganingizdan keyin oilangizga bağlıq muammo nima? İşxonangizga, o'quv yurtingizga taalluqli muammo nima? Pulga bog'liq muammo nima? Farzandlaringizga bog'liq muammo nima? Munosabatlarga bog'liq muammo nima? Orzularingizga bog'liq muammo nima? Hammasini sizga faqat sizga bog'liq bo'lganini yozib chiqing. Muammosiz inson yo'q hayotda. Muammosiz inson manman degan odam o'zini va o'zgalarni aldayotgan bo'ladi. Muammo bu hayot. Muammosiz hayot bu baxt. Baxt muammoni yechishda. Mana bugun muammoni yechdingmi? Muammoni yechishga 2 yil vaqt ketadi. Baxtni his qilishga 1 minut vaqt ketadi. Bir minutdan keyin siz muammoni yechib bo'lganingizda zavqini tuya olmaysiz. Inson bir minut baxtni his qilish uchun muammoni yechishga umrini ancha qismini sarflaydi. Endi muammosizlikni aytib beraman. Bir inson cennet, yani psikolojik holatdagi muammosizlik vaziyatini yaratib psikolojik eksperiment qilgan. Bu psikolojik eksperimentda kalamushlarni 36 gradus issiqqa hamma joydan kelayotgan ovqatga boylab qo'ygan. Bu yoqqa borsa ham ovqat, bu yoqqa borsa ham ovqat. Kalamushlarni mana shu joyga qo'yib qo'ygan. Bu joydagi kalamushlar avval 4 ta bo'lsa, ovqat bor. Issiq emas, sovuq emas. Vaqtida ularga kasal bo'lmaslik uchun dori berilgan. Va bu kalamushlar mana shu muammosizlik joyida birdaniga ko'payishni boshlagan. Ular shunchalik ko'payganki, ko'paygandan keyin muammo yo'q bo'lganligi uchun qari kalamushlar mana birinchi avvalgi kalamushlarni erkagi qarmaslikni boshlagan. Endi yosh kalamushchalar ko'payish uchun o'z juftini topmoqchi bo'lganda mana shu birinchi avvalgi kalamushchalar ikkinchi yoki keyingi kalamushchalarni tishlab o'ldirish darajasiga oborish boshlagan. Va bu kalamushlar endi menga hech narsa kerak emas degandaqa mana shu muhitni chekalariga yig'ilishni boshlagan. Ular ko'payishni umuman o'ylamagan. Ovqat bor,
Issiq soğuk emas, 36 gradus, su bor, yoqqa boradi, bu yoqqa boradi. Yashash joyining o'rtasiga kelaman desa, bu kalamushlar chaynab tashlaydi. Va ularda bitta imkoniyat erkak-erkak munosabatlarini paydo qilgan. Qayerda? Cennet makan joyda. Cennet makan joyda su bor, ovqat bor, soğuk yok, ısık yok, kasallik yok. Ular modani talashib bir-birini chaynab tashlashni boshlashgan. Ipli olmaganlari tashqi mana bu yerga yig'ilib erkak-erkak munosabatini, ya'ni ko'paymaslik, o'zida nasl qoldirmaslik yo'lini tanlashni boshlagan. Bilasizmi? Bu eksperiment jahonni larzaga keltirdi. Muammosizlik aslida ko'paymaslik ekanligini psixologlar isbotlab berishdi. Muammosizlik, ovqating bor, uying issiq, osmonga qarab faqat bitta tupursang o'zingga kelib tushadi, boshqa ish yo'q. Bu voqeani o'zi muammo ekan dedi psixologlar. Issiq sovuqni bo'lib turishi, ovqatni topish uchun yugurish, ko'payish uchun modani o'sha mana shu joyda moda kalamushni saqlab qolishga intilish aslida hayotning mazmuni ekan degan buyuk qudratli xulosani berdi psixologlar. Agar sizning farzandingizni muammosi bo'lsa, bilingki uni kuchaytirish uchun keldi. Agar sizning oilangizni boshiga bir og'ir kun tushgan bo'lsa, bilingki bu muammo sizni kuchaytirish uchun keldi. Yana boshqa mana shu eksperimentni boshqa yo'l bilan tushuntirib beraman. Mana ko'chaga qarang. Tabiatni ko'rib turibsiz. Qancha daraxtlar bor, hosil soladi. Nimaga tabiat o'ldiradi ularni? Nimaga? Yoz keladi, yozdan keyin kuz keladi, kuzdan keyin qahraton qish keladi-da. Ana shu daraxt bir martasiga o'ladi. Butunlay o'lmaydi. Bargini to'kadi, ichidagi qon aylanishi, o'sha modda almashinuvi to'xtaydi va u biroz sovuqda uxlaydi. Sovuqqa qaraydi-da aytadi, men deydi uxlayman san o'tib ketguningcha deydi. Buni tushkunlik deymiz psixologik tilda. Insonga ham muammo tushkunlik topib keladi uxlashi uchun. U biroz dam olishi uchun, biroz yig'lab olishi uchun, biroz vaziyatni to'g'ri baholab olishi uchun kuch to'plashga keladi. Va muammoni yechish uchun kuch to'plab bo'lganida men uni yecha olaman deb yana bahor, yana uyg'onish, yana hosil tugish uchun, ya'ni farzand ko'rish uchun, farzand ko'rgan bo'lsa uni kamolati uchun kuch topadi. Endi muammoga aralashmaslik haqida ham gapirib o'tsak. Muammoga aralashmasang, deydi bu g'oyani tushuntiruvchilar, vaqt hukmi bilan o'z-o'zidan muammo yechim topadi. Aralashmaslik eng oson yechim topish yo'lidir. Bu yo'l bilan muammo hal etilganida hech kimning haqqi toptalmaydi va taraf ham olinmaydi. Aralashmasdan aralashuv yo'lini tanlab
muammoni yechishdir. Aslida o'sha muammoning yechimini zudlik bilan talab qilganlar ko'p holatda yutqizadilar. Siz muammoga aralashmayman deya olasizmi? Nima uchun muammoga aralashishni istadingiz? Siz paydo qilgan muammolar bor deb o'ylaysizmi? Bu sizning xudmilligingiz alomati emasmi? Oila rahbari, korxona rahbari sifatida bu muammoni paydo qilganligingiz kimga foyda keltirdi? Bu foydalarni yozib chiqing. Ularga qanday foyda keltirdi? Bu muammoning yechimi sizga qanday foyda keltirdi? Yozib chiqing. Bu muammoni yechishi sizga faqat psixologik foyda keltirdimi? Ya'ni siz muammo yechilgandan ko'ngliz to'ldimi? Bu muammoni yechimi sizga pul imkoniyatini olib keldimi? Bu muammoni yechimi sizdan kasallikni olib ketdimi? Bu muammoni yechimi sizdan xavfli vaziyatdan uzoqlashtirdimi? Va albatta Zebin Sahmedova sizga o'z psixologik qabulida bo'lgan holatlar haqida hikoya qilib beradi. Qizimni uzatganimga 5 yil bo'ldi. Kuyovim binoyidek yigit. Oilasi ham tinch totuv. Kimning qandayligini bilib bo'lmas ekan, Zebin suppa. Oxirgi 2 yildan buyon ich etimni yeyman, qiynalaman. Sababi qizim bilan eri chiqishmay qolgan. Qizim erini rashk qiladi. Har xil shubha gumonlarga boradi. Uning bunaqa o'y-fikrlari meni ham charchatib yubordi. Nima qilishga hayronman. Muammoga aralashmay desam, yiringlab ketsa degan xayolga boraman. Aralashmayman desam, onasi gap o'rgatgan deyishlaridan istihola qilaman. Aralashay desam, onasi gap o'rgatgan deyishlaridan istihola qilaman. Qizimga sabr qilgin deyman. Qizim esa, "Ona, siz bilmaysiz, meni tamom qilyapti. Kuyovingizning yomonligi bolalarga ham urib ketsinmi?" deb yig'laydi. Men nima qilishim kerak? Qizingizni eri kaltaklayotgani, xo'rlayotgani, azoblayotgani, unga ruhiy bosim o'tkazayotgani aniqmi? Shu savolga javob bering. Aniqmi bu? Qizingiz eshitayotgan gaplarga ishonib, voqelikni reallik sifatida qabul qilyapsizmi? Qizimning gaplarini aytdim sizga. Kuyovim yomon yo'lga yuraman demaydi-yu, qaynonasi ham o'g'lining yomonligini oshkor qilarmidi? Muammo faqat gaplardan iborat bo'lsa, uning oti g'ibatdir. Shuning uchun ham muammoni yechishning eng oson yo'li u haqiqiy muammomi yoki faqat gapmi? Ya'ni u sizni hissiyotlaringizni nafratga muammoli vaziyatda borib urishib yechib yakson qilib kelishga chorlayotgan sizni tuyg'ularingizmi? Bu holatga aralashish sizga nima beradi? Aniq faktlar bilan isbotlangan dalillar bilan tahlil qilishni o'rganing. Agar sizni hissiyotlaringizni tug'yonga keltirgan gap g'ibatlardan iborat bo'lsa, tavsiyam. Faqat faktlar, dalilli ayblovlar va aniq nima bo'lishi kerak, sen nimani xohlayapsan degan istakni qog'ozga tushiring. Qog'ozga tushirilmagan ayblov, muammoli vaziyat bu sizni hissiyotlaringizni o'ynatadigan tuyg'ularni jumbushga keltiradigan holat. Va siz haqiqiy muammoning ichiga tushdingiz. Yechim yo'liga kirmadingiz. Haqiqiy muammo siz bo'ldingiz. Chunki erta ham kech ham o'ylab yuraverasiz sen. Bu asoslimi, dalillimi? Tuyg'ularingizni
muammodan ajratib ola olmadingiz. Qachonki siz muammodan tuyg'ularingizni ajratib olasiz, siz haqiqiy fakt bilan ishlashni boshlaysiz. Haqiqiy muammo muammoning ichiga tuyg'ularingizni olib kirishdan boshlanadi. Haqiqiy yechim muammolaringizni ichidagi tuyg'ularni olib tashlab, unga dalil, isbot, aniq faktlar, nima qilish kerak, nimaga erish kerak degan savolga qog'ozga yozilgan javoblar bilan boshlashdan yechim topiladi.